Islom Qodirov poytaxt Grozna aholisini mazah qilgan, o'ldirish bilan qo'rqitgan. Meri Axilchi! Nyork Axilchi! Ayollarga hatto elektroshokka soluvchi jihoz qo'llagan. Uning odamlarga shafqatsiz munosabat aks etgan tasvirlar Chechen televideniyasida ko'rsatilgan. Bu kadrlarni Grozny teleradiokompaniyasi namoyish etgan. Islom Qodirov 2012-yilda Grozny hokimi etib saylangan. O'sha paytda Rossiya tarixidagi eng yosh hokimga aylangan. Ammo ishonilishicha u bor yo'g'i 2 yil hokimlik qilgan. Checheniston rahbari qarindoshini hokimlikdan olib tashlagan. Hozir bu kadrlar tegishli idoralar tomonidan o'rganilayotgani aytilmoqda.